Shunga o'xshagan savollarga bir ishdan bo'shab keting namoz uchun demaydi hech kim. Endi jumada shunaqa holat. Jumaga ruxsat bermayaptimi? Peshinni o'qib turavering hozir. Jumaga ruxsat bermayaptimi? Peshinni o'qib turavering hozir. Endi hozirgi kunda musulmonman deb turgan insonlar, ularning diyorida maktabda namoz o'qiy olmaysan. Universitetda namoz o'qiy olmaysan. Hukumatli idoralarda namoz o'qiy olmaysan. Nimaga? Sen Firavunmisan? Siz yo'q deydi, Alloh saqlasin deydi. Namrudmisan desiz? Yo'q, Alloh saqlasin deydi. Kimsan sen? Kimsan? Yahudiymisan, Nasroniymisan? Siz yo'q, men musulmonman deydi. Ana shunday musulmonlar paydo bo'ldi. Yana Hanafiyman deydi. Xo'sh, Hanafiylarda qaysi kitobida kelgan? Kimiki namozni tark qilsa bo'ladi, joizsa kofir bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Namoz biror maktabda, universitetda yoki hukumatning shu rasmiy idoralarida tark qilinishligi qaysi kitobda kelgan? Qaysi kitobda bor? Kim izn bergan bunga? Butun kitoblarda ko'ring. Mayli fiqhiy kitoblarga qarang, agar Qur'on hadisni tushunmasa bular. Shu darajada bir aqli inson ishlamaydigan insonlar bo'lsa, fiqhiy kitoblarga qarasin, salatul xavf. Jang vaqtida ham namoz qilinadi. Qattiq bir qo'rqinchli holatda ham namoz o'qiladi va jamoat bo'lishlik kerak. Jamoat qilinib namoz o'qishlik farz bo'ladi. Butun kitoblarda aytilgan bu. Va shunday ajdodlaringiz tarixiga qarasangiz, hammasi shunday edi. Endi hozirgi kunda musulmonman deb turgan insonlar, ularning diyorida maktabda namoz o'qiy olmaysan. Universitetda namoz o'qiy olmaysan. Hukumatli idoralarda namoz o'qiy olmaysan. Nimaga? Sen Firavunmisan? Siz yo'q deydi, Alloh saqlasin deydi. Namrudmisan desiz? Yo'q, Alloh saqlasin deydi. Kimsan sen? Yahudiymisan, Nasroniymisan? Siz yo'q, men musulmonman deydi. Ana shunday musulmonlar paydo bo'ldi. Yana Hanafiyman deydi. Xo'sh, Hanafiylarda qaysi kitobida kelgan? Hanafiylarda qaysi kitobida kunda 5 vaqt namozni qo'y. Namozni tark qilib yashashni qo'y. Bitta namozni tark qilishlikka izn qayerda kelgan? Hanafiy mazhabini qanday ko'rsatchi? Abu Hanifaning zamonidan bizning zamonimizgacha shuncha zaman o'tdi mana. Hanafiylarda shunchalik tarixi bor. Qani qaysi bir kitobida aytibdi shuni? Qaysi kitobda bir hoshiyasida chekasida kelibdiki, falon namozni tark qilsa bo'ladi deb. Hech qanday izn yo'q. Kimiki namozni tark qilsa bo'ladi, joizsa kofir bo'ladi. Mutlaq kofir. Kim bo'lsa bo'lsin. Lekin musulmonlarning diyorida musulmonlarga tushuntira olmayapsiz shuni. Agar sizning farzandingiz maktabda namoz o'qisa, universitetda namoz o'qisa, siz shu rasmiy yerlarda ishlab turib namoz o'qiydigan bo'lsangiz, adashgan hisoblanasiz. Din dushmani hisoblanasiz. Din buzar hisoblanasiz. Millatning dushmani, vatanning dushmani hisoblanasiz. Kofir hisoblanasiz. Hanafiy emas, Hanafiy hisoblanmaysiz siz. Qilyapti turgan zulmni qarang. Kim sababchi bo'lyapti bunga? Dajjal olimlar sababchi bo'lyapti. Shu narsalarga fatvo berishyapti. Bunday rasmiy idoralarda namoz o'qimaslik kerak. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu xalifalik zamonida butun islom olamiga xat yozdilar. Hokimlarga, shu siyosat bilan, hukumat bilan shug'ullanadigan odamlarga hammasiga xat yozdilar. Aytdilarki, sizlardan birinchi bo'lib talab qiladigan narsam namoz dedilar. Sizlardan har narsadan oldin namozni talab qilaman. Namozga mahkam bo'linglar. 5 vaqt namozni o'zini vaqtida jamoat bilan o'qinglar dedilar. Qolgan ishlar hammasi ikkinchi darajali ishlar. Umar ibn al-Xattobning zamonidagi bir zamon, saodatli bir zamon. U kishining bir xilofati, u kishining hukumati. Mana islom tarixida Umar ibn al-Xattobning siyosatidek, hukumatidek bir hukumat o'tgani yo'q, o'tmaydi ham. Islom tarixidagi islomning eng kengashligi, butun dunyoga tarqalishligida Umar ibn al-Xattobning siyosati va hukumatining o'rni, ahamiyati juda katta. Aytmayaptilarki, biz jihad bilan mashg'ulmiz, futuhat bilan mashg'ulmiz. Agar jihad ishi kelib qolganda, futuhat ishlari kelib qolganda,
islomni kengaytirishlik, islom chegaralarini kengaytirishlik masalasi kelib qolganda namozni ta'xir qilaveringlar, kechasi o'qib olasizlar demayaptilar-ku. Nima bo'lsa bo'lsin namozni o'zini vaqtida o'qiysizlar deyaptilar. Mana shu islom, mana shu din. Buni ziddi bo'lgan narsa dinsizlik, kofirlik. Bunga shubha qilmaslik kerak. Kim fatvo bersa bersin. Bitta emas, 1000 ta olim to'plansin, fatvo bersin. Maktabda namoz o'qish joiz emas, universitetda namoz o'qish joiz emas, fabrikada, zavodda yoki siyosiy sohalarda o'zi zotan bu kufr va zulm hukumatda ishlashlik joiz emas. Mabodo bir musulmon ishlayib turgan bo'lsa, namozini o'qiydi. 5 vaqt namozini o'zini vaqtida o'qishlik kerak, farz. Hech kim uni namoziga monelik qila olmaydi, qarshi chiqa olmaydi. Kimiki namoz o'qimasa bo'laversa kofirdir, kofirdir, kofirdir. Butun payg'ambarlarning dushmani u. Islomga da'vat qilishlik, haqqa da'vat qilishlik, butun munkarlarga qarshi chiqishlik butun payg'ambarlarning yo'li edi. Sahobalarning yo'li edi, butun ulamolarning yo'li edi. Ammo islomiy diyorlar, ya'ni musulmonlarda yashab turgan diyorlarida haqqa da'vat qila olmaysiz. Man qilingan. Munkardan qaytara olmaysiz. Gunohdan qaytara olmaysiz. Man qilingan. Gunohga yo'l ochilingan. Yaxshi ishlardan, ibodatdan, ma'rufdan man qilingan. Kimiki gunohdan qaytarsa, kimiki haqqa chaqirsa, din dushmani deyiladi. Hanafiy mazhabidan chiqqan bu, dindan chiqqan, vatan dushmani, millat dushmani qamaladi u. Yo'qotiladi. Dunyodagi yomon tuhmatlar, ismlari hammasi shu ustiga yuklanadi. Bu nima degani bu? Buni bir jaholatligi, kufrligi, zulmligi va badbaxtlik ekanligini nahotki insonlar bilmasa, nahotki millionlab insonlar indamay ergashib ketaversa, tomosha qilib o'tiraversa, nima bo'ldi musulmonlarga? Nahotki shunchalik fikri zaharlangan bo'lsa, nahotki islomdan shu darajadan bir bexabar qolgan bo'lsa, uzoq bo'lgan bo'lsa, qanday qilib musulmonlar bu holatga keldi? Dajjal olimlari sababidan. Dajjal olimlar mana bu botilni, zulmni ularga haq qilib ko'rsatyapti. Haqni botil qilib ko'rsatyapti. Shuning uchun millionlarcha musulmonlar hayvondek ergashib ketishyapti. An'omdek ergashib ketishyapti. Hech uyalmasdan. Yana bu insonlar biz ota-bobolarimizga ergashamiz deyishar edi. Qani ota-bobolaringga ergashganliging? Hammasini betiga tupuryapsan-ku, hammasini yuziga oyoq bosyapsan-ku sen. Bunchalik katta jinoyat qilinyapti, hech kim rad qila olmayapti buni. Nimaga? Chunki bu haqni botil qilib ko'rsatyapti turgan, botilni haq qilib ko'rsatyapti turgan dajjal olimlar bor. Shular sababchi bo'lyapti. Shuncha oyat hadislarni tark qilinishligi, rad qilinishligi, oyat hadislarga qarshi kurashishlikka mana shu dajjal olimlar sababchi bo'lyapti.